بسم الله الرحمن الرحيم. المفعول به، مفعول به أوزبك تلدا تولدروچا. المفعول به اسم دل على ما وقع عليه فعل الفاعل. مفعول به فاعلنين إش حركاتا أنين أستجا واقي بولجان narsaga dalolat qilgan ismdir. Walam tug'ayyar li ajlihi suratul fi'li. Maf'ul bih sababli fe'lning surati o'zgarmaydi. Ka qata'a mahmudunil g'usna. Mahmud shohni kesdi kabi. Bu yerda qata'a fe'l محمود فاعل الغصن مفعول به ويكون واحدا كما تقدم مفعول به بيتا بولادا يقاردا اوتكانديك حاضرغا مثالدا اوتكانديك ويكون اثنين اصلهما مبتدا وخبر و مفعول به ikkita bo'ladi. Bu maf'ul bihlarning asli mubtado xabar bo'ladi. Va zalika ba'da zanna. Bu narsa quyidagi fe'llardan keyin, ya'ni zanna fe'lidan keyin zanna gumon qildi, xola xayol qildi, hasiba hisobladi, o'yladi, za'ama gumon qildi, ja'ala qildi, adda sanadi, haja bu ham hisobladi, hab o'yla ma'nosida. Ro'a ko'rdi, alima bildi, vajada topdi, alfa bu ham topdi degani, daro bildi degani, ta'allam o'rgan, soyyaro aylandi, radda rad qildi, taroka tark qildi, taxiza oldi, ittahoza qilib oldi, ja'ala qildi. Misoli: zonantu aliyan sodiqan. Alini do'st deb gumon qildim, o'yladim. Deganda zonan fe'l, tu fa'il, aliyan birinchi maf'ul bihi, sadiqan ikkinchi maf'ul bihi. Va yakunu ithnayni laysa asluhuma mubtada'an va khabaran. Maf'ul bih ikkita bo'ladi, bu ikki maf'ulning asli mubtado xabar emas. Va zalika ba'da af'alin kathiratin. Bu ko'p fe'llardan keyin bo'ladi. Minha ana shu fe'llardan ba'zilarini aytamiz. A'to berdi, ato qildi, sa'ala so'radi, manaha berdi, mana'a man qildi, kasa kiydi, kiygizdi, albasa kiydirdi ma'nosida. Masalan, a'toytul muta'allima kitaban. Ta'lim oluvchiga kitobni berdim. A'toy fe'l, tu fa'ili, al-muta'allima birinchi maf'ul, kitaban ikkinchi maf'ul. Lekin buni asli mubtado xabar emas. Fe'lni olib tashlaganimizdan keyin al-muta'allimu kitabun deb jumla tuzish mumkin emas. Wa ghayrul madi min hadhihi al-af'ali ya'malu 'amalahu. Bu fe'llardan mozisidan boshqasi mozisining amalini qiladi.
Hozir fe'llar moziyda berildi. Agar muzorisi, agar bo'lsa amri ham moziyni amalini qiladi. Ya'ni ikkita maf'ul kerak bo'ladi. Wal fi'lu allazi yansibu al maf'ula bihi yusamma muta'addiyan. Maf'ul bihni nasb qiladigan fe'lga mutaaddi deyiladi. O'zbek tilida o'timli fe'l deyiladi. Ya'ni maf'ul bihga o'tib ketadi. Wallazi la yansibuhu yusamma laziman. Maf'ul bihni nasb qilmaydigan fe'lga lozim, ya'ni o'timsiz fe'l deyiladi. Bunda fa'ilni o'zida jumla tugallangan ma'noni beradi. Bunday fe'llar sanoqli, masalan, xoroja, Mahmudun, chiqdi Mahmud, qoma, o'rnidan turdi, qa'ada o'tirdi, jalasa o'tirdi kabi fe'llar.